parametrarni o'gartiringla markaziy osiyo koronavirus xuruji qurshovida virus xuruji mintaqa bo'ylab jiddiy kuchaygan qozog'istonda bir hafta ichida koronavirusdan o'lganlar soni 75 besh kishiga chiqqan hukumat karantin choralarini qayta tiklamoqda -ta. virus tarqashi shiddatli tus olgan qirg'izistonda shifoxonalar kasallar bilan to'lgani virusga chalingan tez tibbiy yordamga muhtoj bemorlarga joy yetishmayotganligi xabar qilinmoqda o'zbekistonda ham so'nggi haftadan virus yuqtirganlar ham o'lim holatlari ham bir qadar ko'paygan rasmiylar yana epidemiya cho'qqisi hali oldinda ekanligi haqida gapirishmoqda sog'liqni saqlash vazirligi odamlarni hushyorlikka chaqirish maqsadida virus yuqtirgan kasallar aholi namoyish qilingan video lavhalarni ham taqdim etyapti mintaqada covid o'n to'qqiz virusi bilan kasallanganlar o'lim holatlari bo'yicha ham eng yirik ko'rsatkich qozog'istonda qayd qilinmoqda qozog'istonda virus yuqtirganlar soni ellik ming kishiga yaqinlashyapti ikki yuz oltmish to'rt kishi virusdan o'lgan mamlakat sog'liqni saqlash vazirligi 7 iyul kuni mingdan oshiq fuqaroda virus aniqlangani oxirgi haftaning o'zida COVID-19 dan o'lganlar soni 75 kishiga chiqqanligini ma'lum qildi koronavirusning keskin xuruji ortidan hukumat karantin choralarini qayta tikladi ommaviy tadbirlar bekor qilingan jamoat transporti qatnovi cheklangan 60 yoshdan oshganlarning uydan chiqishiga aholining 3 kishidan ko'p yig'ilishiga taqiq qo'yilgan qirg'izistondagi vaziyat ham ancha og'ir ijtimoiy tarmoqlarda shifoxonalarda joy yo'qligi shifokorlar yetishmasligi bois og'ir ahvolda qolgan yordam kutayotgan bemorlar avoli tasvirlangan videolar tarqatilmoqda yettinchi iyul kuni to'rt yuz ellik kishida virus aniqlangan qirg'izistonda virus yuqtirganlarning umumiy soni to'qqiz ming kishiga yaqinlashmoqda yuz kishi koronavirusdan vafot etgan tojikistonda kasallanganlar soni olti mingdan o'lim holatlari esa 50 dan oshgan ammo ayrim mustaqil manbalar tojikistonda shuningdek koronavirusni mutlaqo inkor etib kelayotgan turkmanistondagi vaziyatni ham bir qadar og'ir baholashadi o'zbekistonda virus yuqtirganlar soni o'n ming kishiga qarab ketyapti virus qurbonlari esa 38 kishiga yetgan yettinchi iyul kuni toshkentdagi eng yirik bozor abu saxiy majmuasi ishchilarida koronavirus aniqlanishi ortidan bozor yopilgan prezident mirziyoyevning kuyovlariga qarashli ekanligi aytilayotgan bu bozor faoliyatiga pandemiya sharoitida ruxsat berilgani ijtimoiy tarmoqlarda jiddiy munozaralar keltirib ham chiqargan edi o'zbekiston sog'liqni saqlash vaziri alisher shodmonovning matbuotdagi intervyusiga ko'ra mamlakatda hali koronavirus cho'qqisi kuzatilganicha yo'q amerika ovozi uchun malik mansur